بویق بلندان امیر الکلام میر نظام الدین امیر علی شیر نوایی و اولو پادشاه سلطان محمد ظهیر الدین بابر نین سوگلگن کنند. Ulug' shoir, mutafakkir, davlat arbobi va g'azal mulkining sultoni tavallud kuni Badaxshonda alohida ko'tarinki ruh va ehsosotlar bilan nishonlandi. Ulug' ilning ulug'idir Navoiy, il faslining bahoridir Navoiy, turk xalqining osmonida Navoiy, porlab turgan quyoshidir Navoiy. Badaxshondagi bu galgi mahfal va umuman mamlakat bo'ylab avvallari keng nishonlangan turkiyzabon adiblarni xotirlash marosimlari oxirgi yillarda nisbatan kichikroq miqyosda o'tkazilayotgan bo'lsa-da, alohida e'tiborga loyiqdir. Va eng ahamiyatlisi, so'zga chiqqanlar nafaqat o'tmishdagi mashhur adiblar ijodiga, balkida o'zbek tili va madaniyatining buguni uni saqlab qolish ne qadar muhimligiga urg'u berganlaridir. Men sizlar bugun yangilikdan uyg'onmagan, millatchi, yillarcha uxlab, zulmat ostida yashab, ko'nglini dalilini bilmaslik bilan hayot kechirib, mana shu holda turk deb, o'zbekman deb chiqib sizlarda. Yana ham aytaman, takroran, yana ham aytaman, bor marta aytaman. Agar tarixingizdan, agar kulturu farangingizdan ogohligingiz va ma'lumotingiz bo'lmasa, siz o'zingizni turkman, o'zbekman deb dunyoga lof urib yurmang. O'zingizni yuqori darajaga ko'taring. Ko'pincha xalqimiz o'z tilimizni yo'qotganmiz. Ali shoh O'zbekistonni onani aytishicha, biz ona sutimizdan aloq qilmay yo'qmiz. Masalan, biz ona tilimizga o'qib olmaymiz, ona tilimizga yozolmaymiz, ona tilimizga bitolmaymiz, ona tilimizga so'zlasholmaymiz turli adabiyotdan. Ana biz ona sutimizni harom qilamizmi, yo harom qilamizmi? O'zlaringiz aytingizlar qavmlar. Nima qilganmiz? Harom qilganmiz. Ana shu ma'noda yosh ishtirokchilarning o'zbek tili haqidagi she'rlari kechaga o'zgacha jilo kasb etdi. O'zbekim milliy g'ururingga asos ona tiling, xalqaro faxru sarvaringga asos ona tiling. So'zlasang ona tilingda ruhjon rohat topar, ya'ni osoyish huzuringga asos ona tiling. Mantiqu istidroling o'z ona tilingda kuchlidir, chunki quvvat berilar zo'ringga asos ona tiling. Har ulusning borligi isbotidir uning tili, ilki tarixu zuhuringga asos ona.